Dünyada tinchlik degan ulug' bir nur borki, uning yog'dusi tushgan joyda ochiqlik va oydinlik, taraqqiyot va tamkinlik hamda kishilar orasidagi birdamlik barq urib rivojlanadi. Natijada mag'ribdan mashriqqacha cho'zilgan buyuk ipak yo'lidagi savdo karvonlarining oltin sandiqlarida insoniyatning ixtiro qilgan innovatsion g'oyalari yer yuzining barcha joylariga sochilib ketadi. Moslashgan joylarda unib o'sadi va insoniyatga hamda jamiyatga nafa tegadi. Mening bog'im ko'rsatuvining ushbu sonida esa dasturxonimizni to'kin qiladigan ana shunday mahsulotning yetishtirish usullari va afzal jihatlari haqida so'z yuritamiz. Qo'shqar aka, sizning necha gektar yeringiz bor va bu yerlarda qanday dehqonchilik ishlari bilan shug'ullanyapsiz? Bize bazı metal kökelemine bir 6 hektar cahibinde şobar var bize. Bu Koreya'dan keltirilgen nev ya? Ha, Koreya eski Minhan diyen sortu. Yani. Minhan sortu ya? Minhan sortu. Şu kulp meyveden şükürlendiğince başka ekinler bilen ekip bilen iş kıgan mısınız? Onu tipi zamanla şükürlendiğim. Sıkhanada bilen. Sıkhanada bilen. Sıkhanada. Aha. Kegin kulp meyveye utip etken bize. Aha. Mahalli navge karagende bu anca yakşı. Bir yılda 3 madde hasil veredik ya. Aha. Yani, ser hasil. İyi meyvesi juda chiroy. Koreyadan keltirilgan navni qachon olib keldingiz bu yerga? Bu yil 5-yil. 5-yil? Ha. Mingta olib kelib, shundan ko'paytirganmiz. Ko'chatidan mingta olib kelib. Ha, mingta olib kelib, bundan 1 yil ichida ko'paytirib 20 mingta qilib, bundan 40 mingta mashina qilib ochirib, shuncha joyga yetdik hozir. I ko'chatlarini boshqa qurbinaga deganlar ham sotamiz xaridlar. Bevosita ko'chatchilik bilan shug'ullanamiz. Hosilni yetishtiramiz. Hosilni yetishtiramiz. Ha. Qo'shqar aka, mana shuni o'zimizning mahalliy navga nisbatan juda afzal deyapsiz. Mahalliy navlarimiz bir ekkandan keyin bir yilda bir marta hosil beradi-da. Bu necha marta hosil beradi dedingiz bir yilda? Buni mana avgust oyigacha ekiladi, avgust o'nigacha ekiladi. Shu bilan sentyabr, oktyabr 15-lardan boshlab sekin pishishni boshlaydi. Noyabr, dekabr oyi bu teriladi. Ha. Ustiga salapan tortamiz. Noyabr, dekabr oylari birinchi terimi teriladi. Ha, birinchi terimi teriladi. Aha. Keyin bir obrabotka qilinadi, mart oxiridan ikkinchi terim. Aha. Ikkinchi terim ham bir 15 marta teriladi. Aha. Yana bir obrabotka qilib, tanoblarini olib tashab, agrotexnik ishlarini olib borib, o'g'itlarini berib, bergandan keyin 3-chi hosilini beradi. 3-chi hosil qaysi oyda, qaysi faslda? Mana mash kunlarda hozir 3-chi hosilga o'tyapti qulpini. Aslida bizlarda ekkan ekishimizning mahsuloti may oyida ilk bahorda birinchi hosilni beradi. Bu oldin, juda oldin yuradi. Ha, qarang, o'sha qish paytida, uzilish paytlarida pishimchi tugagan paytda bunda pishib boshlar ekanda. Pishib turadi, ha. Ha, demak o'sha bozorimizdagi pishiqchilik uzilishlarini ham oldini olishda buning ahamiyati katta ekanda. Katta, juda katta. Buni iloji boricha odamlar qulpini aytayotgan dehqonlarga men tavsiya qilardimki, mashinaga o'tish kerak. Koreyaning Minhan degan naviga o'tish kerak. Bu juda afzalliklari ko'p. Juda ko'p. Qanday afzalliklar bor? O'zimizning qulpinidan qaysi jihatlari bilan farq qiladi? Ko'rinishdami, mazasidami yoki boshqa jihatlari? Hosili ko'p. Bir yilda 3 marta hosil beradi. 3 marta hosil olasiz. Narxi o'zimizning mahalliy qulpinlardan ancha baland. Sifatli bo'lgani uchun. Sifatli bo'lgani uchun. Mevasi juda shirin. Doni yirik. Qishga kirib borganda ustini salapan bilan yopib qo'ysa, ichidan ikkinchi termizini yopib qo'ysa, 10 gradus suvigacha suv olmaydi buni. Ha, sovuqqa chidamli. Sovuqqa chidamli. Ha, issig'imizgacha. Issiqqa unaqa chidamli emas. Noyabrdan boshlab terasiz, noyabr, dekabr havo yaxshi kelsa, yanvar oyida ham hosil olsa bo'ladi buni. Qarang, qishda ham. Qishda bironta bizda hosil pishmaydi, lekin bundan pishadi. Mana hozir 2 yil shundan beri bozorlarimizda qulpini paydo bo'lib qolgani sababi imini mashhur qulpini kelgandan keyin paydo bo'ldi. Hozir bo'lmagan qulpini. Bo'lmaganda topolmas edik-da qulpini. Faqat o'sha pishiqchilik davri ham bir oygina davom etardi. Bir oyga yetar yetmas o'sha paytda yesak yeb qolar edik, boshqa qulpini ko'rmasdik. 6 marta, 7 marta terasiz, uzoq 8 marta terasiz tugaydi. Ha. Buni hozir mana mashu hozir kunga endi men hozir 17 marta terdim. 17 marta. Endi hozir yangi hosilga, 3-chi hosilga kirib kelyapti. Gullab, yana 5-6 marta teraman. Nara berasiz bir 20 marta teraman bu qulpini endi. Ha. Qarang. Shu tarafdan ana qulpinlardan ancha bu foydasi ko'p. Bir mavsumda necha marta terib olinadi? Kuzgi mavsumga kirib kelishda 4 kunda bir terasiz. Aha. Bahorgi mavsumda kunora teraverasiz. Serizdan teraverasiz. Ha, har kuni. Bir kun o'tirib teraverasiz. Aha. Shu tarafdan ham yaxshi. Demak, hosildorligi uzluksiz bosqichma-bosqich yetilib chiqaveradi. Yetilib chiqaveradi.
endi rivojlanishi qanday o'zimizning O'zbekistonimizga o'sishi, shakllanishi, tabiatimizga moslashishi, ekkanda qanday ekish kerak? Buni oraliqlari nechiga necha bo'lish kerak? Buni biz boshida 70 yarlik ekardik, 70 yarlarda siqilib qolgan uchun keyingi yildan sekin-sekin o'zimiz izlanishga borib, buni 80 yarlik ekadi ham. Og'orasini 80 ga. O'zani qilib buni 20 santimetrga ekardi. Biz birinchi 20 santimetr ekkanimizda qalinlik qildik, keyin 25 ga ekdik. Ha, orasini ozgina ochgansiz. Ha. Ha, bu yilga kelganda 30 santimetr ekdik. Yaxshi havo aylanadi, doni yirik bo'ladi, chirishi juda kam bo'ladi. Buni o'sha ekayotganda sug'orishni yanishmasa 100% ko'karadi. Ha, suvni yaxshi ko'radimi bu? Suvni yaxshi ko'radi juda ham. Ha, necha kunda sug'orib turish kerak? Ozlik kunlarda. Buni ko'karib olish uchun 4 kun, 5 kun suvga qizib qo'yamiz ichidan. Unda 90-100% o'tiradi yerga. Keyin 5 kun, 10 kun oralig'ida sug'orib turamiz. Qishga kirib kelganda oxirgi suvni bersak bo'ldi. Shu bilan bahorgacha suvga so'ramaydi. Yeringizning yarmida ochiq maydonda o'syapti. Yarmiga mana dugalar qilib yopgansiz issiqxona qilib. Buni endi qishda asrash uchun mana shunday qilib yopib qo'yasizmi? Qishlashlash uchun yopib, ichidan ham ikkinchi sloyini yopamiz. Ha. Ikki qavat bo'ladi. Ha, ikki qavat. Termiz bo'ladi. Ha, termiz. Termiz qilinganda 10 gradusgacha turadi. Ha. Boshqa qo'shimcha issiqlik bunga berish shart emas, ha? Olov kerak emas. Buni ekkandan keyin shu oktyabrni 10-lardan yopsa, birinchi sloyini noyabrga borganda ikkinchi sloyini yopib qo'yadi. Aha. Plyonkani, issiqxonani. Ha. Mana tegalar tortib qo'yib yopiladi, ha. Shu agatning o'zini alohida yopiladi. Mana mana shu ikkita agat bitta yopiladi. Mana ikkita agat bitta yopiladi. Aha. Va ustidan katta ma'noda qilib yopiladi. Kattasi bo'ladi. Ha, ikkita termos usti bo'lgandan keyin bu bemalol suv bo'lib ketsa yopasiz, bo'lmasam ochib turadi. Ha. Bu endi qanday o'sadi? Tanoblardan olib ekiladimi, nima qilinadi? Mana mana shu tanoblari mana bunday qilib botirib chiqamizda bu ko'chat bo'ladi. Ha, bular? Ha. Mana buni ko'chatini qachon olish kerak? Tayyorlab qo'yish kelgusi yilga ekish uchun. Buni hozir qurbini tugatish bilan baylarini kamaytiramizda. Aha. Mana bulari qoladi, mana bular. Tanoblari. Ularni qoldirib baylarini olib bir kultivatsiya qilib obrabotka qilamiz. Yozda 2 oy, 15-dan 15 avgustgacha ekiladi bu. O'sha joyida? Shunda ko'chat bo'ladi. Ko'chat bo'ladi, aha. Pichoqimda loyimini ham olib, olib borib loyimini ekiladi. Ha, ha. O'sha ko'milgan joydan ildiz chiqarar ekanda. O'zi shu qo'ygandan keyin o'zi o'tirib, o'zi boshlatib, yana rivojlanib ketadi. Rivojlanib ketadi. Ha. Demak, bunga boyagi ko'chat qilish uncha qiyin, murakkab jarayon emas ekan, ha? Bitta shu anaqasi, buni tez-tez o'tdan tozalab turish kerak. Bo'lmasa o't bosib ketib qoladi. Ko'chat bo'lguncha bir 4-5 marta o'taladi bu. Ha. Shu o'tog'dan chiqarib olsangiz, ko'chat chotaverasiz. O'tingizda qolib ketsa, ko'chat bo'lmaydi. Bitta ko'chati taxminan necha kilogram hosil beradi 1 yil davomida? Pushti terimda 500 gram hosil beradi. Yaxshi qarasangiz shunaqa, 3 marta terganingizda 500 gram hosil beradi. Bunga qanday qo'shimcha o'g'itlar berasiz, ishlovlar berasiz? Biz avgust oyida ekkandan keyin yerga yaxlab o'tirib olgandan keyin bir dori solib qirma chopu deymiz, dorini ko'mamiz, yana suv beramiz. Dori qanday dori solasiz? O'sha bizni eshitib turgan yangi ish boshlayotgan dehqonlar dori deganda shuni aniq otini aytingizlar, biz bilaylik deydi-da shuni aniq. Ammopos bilan silitra solamiz. Ammopos bilan silitra solib chiqiladi ya shundayga. Turpoqni ko'mib yana bir suv quyiladi. Keyingisiga suvdan yetilishi kelganda kultivatsiya solamiz. Yaxshilab yerni yumshatib, arg'a olib yana suv quyamiz. Keyin go'ng solamiz. Go'ng solib yana kultivatsiyada yurib, turpoqga aralashtirib turib, yana arg'a olib bitta suvni qo'yamiz, shu bilan bo'ldi. Dori mana bir marta, ikki marta dori solinadi. Shu yetadi. Yetadi-ya. Buning kasallikka chalinishi, zarar ko'rganda hasharotlarga qarshi chidamliligi qanday? Bu juda chidamli qulpining. Mahalliy qulpinlarga qaraganda juda chidamli. Buncha kasal tushavermaydi. Bir marta shu shira doriga qarab bir sepib qo'yasiz, bo'ldi, yetadi shu. Hali tibbiyga kirib, pomidoriga harakatda dori sepganda qanaqa yo'q bo'ldi. Bizga pomidorlarga tushadigan hasharotlar, boshqalar bunga zarar shikast bermaydimi? Yo'q, bunaqa kasal tushmaydi. Demak, dehqonchilikda eng yaxshi chidamli mahsulot nima shu? O'zimizning mahalliy navlar ham shunday chidamlimi yoki kasallikda chidamsizmi? Mahalliy navlar chidamli bo'lgani bilan bir yil bitta hosil beradi. Bir marta hosil beradi. Ha, qarang, bir marta hosil beradi.
Qo'shqor aka, siz nima deysiz? Mana shunday dunyoning bir chekkasida kasb qilingan yangilikni o'zimizni yurtga kirib kelishiga mana shu savdo sotiqning xalqlarning orasidagi bordi keldilar, bozor iqtisodining rivojlanishlarining ta'siri da bo'lmasa, o'sha odamlarning orasidagi munosabatlar yaxshi bo'lsa, shu dehqonchilikdagi ham yaxshi holatlar bo'lar ekanda. Albatta, oldin bunaqa qulpinay bo'lmagan-ku. Ha, bilmaganmiz ham. Mana hozir mana mashhur qulpinaydan hozir fuqarolarimiz ko'p ekyapti. Sekin-sekin viloyatlarga ham chiqyapti bu. Demak, o'zimizning boyagi hosili kamroq navlardan voz kechgan holda mana shu eng yaxshi navga o'tyapti odamlar ommaviy ravishda. Ommaviy ravishda. Ha, Toshkentda ko'pmi bu? Bozori, xaridori ko'p buni. Xaridori ko'p, ha? Hozir agar bozorga borsangiz, qulpinayingizni unda qo'ysangiz, xaridor so'raydi, qanaqa qulpinay? Ha. Koreyskiymi deydi. Ha. Oldin koreyskiymi demagan? Ha, demaganda. Hozir shunaqa. Ha. Sotayotgan deyapman ham, koreyskiy qulpinay, yeb ko'ring, shirin deydi. Ha. Buni yegan odam oladi deydi. Ha. Mana shu qulpinaylar yaxshi rivojlansa, bo'yi necha santimetr bo'ladi? Shu yaxshi rivojlangan shumi? Yo bundan ham yaxshi rivojlansa bo'ladimi? Tibbiy sharoitida. Balandligi. Yarım metr, 70 santimetr ham bo'lib ketadi. Chunki o'z uyda 2 soat to'tikkina o'zimni sixonam bor. Uyda? Ha. U 65 santimetr bo'lib ketgan, baylari ham shapaloq bo'lib ketgan. Ha. Bunga bar uy bo'lgani uchun to'proq mehr berilgan. Ha, o'sha ko'z oldingizda turadi, bemalol havas qilib ishlab. Shunaqa, shunaqa. Parvarish qilasiz. Ha. Demak, uyimdagi umuman boshqacha, ko'rinishi boshqacha, tibbiy sharoitda bar boshqacha bo'ladi. Ha. Qulpnayning mazasiga kelsak, o'sha mahalliy navlarimiz bilan solishtirsak qanday afzallik jihatlari bor? Sifatda, ko'rinishda, katta kichikligida. Ko'rinishida ham, mazasida ham juda katta. Aha. Afzallik juda katta. Bu qulpini hali uncha-muncha qulpini urib o'tib keta olmaydi. Aha. Men hozir mana yoqqa yana bir Ispaniyadan, Muranadan sho'rtidan olib kelib, ekib ko'paytirmoqchi bo'lib kelganman oldingi. Juda sher hosil. Lekin mazasi menga sal pastroq bundan. Pastroq. Lekin hosili bundan ikki barobar ko'p. O'zbekiston bo'yicha nomer bir deymizmi? Mana mashhur. Qarang, shunday navini siz topib ekansiz-da. Masalan, shu vaqtgacha dehqonlarimiz va kartoshkani 100 yillab bir aynaltirib ekaverib, urug'i qarib ketsa ham, chirib ketsa ham kartoshkam bo'lmayapti, yaxshi hosil bermayapti deydi. Urug' chirib ketganligidan, qarib ketganligidan xabari yo'q, shunday qilishar-edi-da. Demak, o'sha navlarni yangilab, navlarni yashartirib turish kerak ekanda mana shunday qilib. O'sha yangi nav ketdi, uni ham eksport sinabdan o'tkazmoqchimiz bu yil. Yildan yilga yangi sortdan ekib, ichidan eng sarasini tanlab olish kerak-da. Ha, qarang, shundagina dehqonning kasasi oqaradi, ro'zg'ori boyiydi. Shunda eng sifatli navlarni urug'chilikda katta gap bor ekanda. Ha, yetishtirgan narsangiz ham turib qolmaydi. Ha. Talash bo'ladi-da, yo'q ketadi. Mevadil daraxt ekasizmi, poz mahsulot ekasizmi, eng sifatlisini tanlab ekish kerak ekanda. Qo'shqor aka. Sifatda gap ko'p. Ko'chatni yaxshisini ekish kerak-da. Buni ko'chati qimmatroq, chunki ko'pchilik qimmat deb ekmaydi. Buni bir marta eksa, bir 5 sotuv joyiga eksa, keyingi yil shundan olib 10 sotuvga, undan keyin 20 sotuvga ikki ko'paytirib olsa bo'ladi buni. Sir bo'lmasa, mana shuni ko'chatlarini necha puldan sotasizlar, so'rab kelganlarga? Oldingi yil mana shu minxan sortini 1800dan sotganmiz. Ko'chatni. Masjid dalidan o'zi olib ketgan. Bu yil hammasi baraka topyapti. Telefonlashib turamiz. Chunki maslahat ham so'rab turishadi-da. Maslahat berib turamiz. O'rgatib turamiz. Mana shu yopishdan, ichlardan yopishni ham so'rashadi, qachon yopiy. Kunskirtni ochaymi deydi. Agrotexnik ishlovlarini so'raydi. Hammasini. Bu yangi mahsulot bo'lgani uchun yangi yondashuv bo'ladimi? Hammasini aytib turamiz. Men shaxsan o'zimga telefon qilishadi, men o'zim o'rgatib turaman. Qarang, siz birovga bir mahsulot berish bilan birgalikda uning to'g'ri rivojlanib ketishiga maslahatlaringizni ham berib turasiz-da. Bir xilla tepasiga yozuv o'rtasida ekmoqchi bo'ladi, to'xtatib tur deyman. Tepasiga, tepasida sarapani bo'lsa, avgust 20-sidan keyin ekish kerak. Ha, issiq ozgina qaytgandan keyin. Ikki barobar ko'p bo'ladi-da. Ha. Vahiroy ekaman deyib, u qurib qoladi. Ha. Shunaqa narsalar bo'lganda, shuning uchun tepasiga ekadiganlarga, 20-sidan ekkin, salqin tushsin. Aha. Ekasan deyman, keyin salqin tushganda ektiraman. Tepasiga kechirayotgan bilan sarapani ichida baribir mana shu dalaga ekkan bilan yetishib oladi, yetib oladi. Chunki shu sarapani bor-da. Issiq bo'ladi. Sizning bunday tajribangizda bunday eng sifatli mahsulotni respublikamizning hamma joyiga joriy qilishimiz kerak-da. Shunda dehqon ko'paysa, mahsulot ko'payadi, bozorimiz to'kin bo'ladi-da. Albatta. Shuni respublikamizning hamma viloyatlariga, cho'l zonalariga ham eksa bo'ladimi? Rivojlanish qanday bo'ladi? Tog'li zonalarda juda yaxshi bo'ladi. Aha. Bo'stonliqlarga bo'ladi.
Bo'stonliqqa ham ko'chat berganmiz yetishgan. Bo'stonliqqa ham. Mana Buxoro, Xorazm, Qoraqalpoq cho'l zonalarida qanday bo'ladi? Qarshi. Suv bo'lsa, yer tanlamaydimi? Yer tanlamaydi. Chunki yozda chillada keladi-da. Chillada kelganda ko'karib olish uchun obязательно suv 3 kun, 4 kun, 5 kungacha oqish kerak. To'g yerga o'tirib olish kerak. Yaxshi. Bo'lmasam yer qizib ko'kara olmay qoladi. Ko'karib olish uchun 4 kun yaxshi suv zaxirab turish kerak. Qo'shqar aka, yana bir jihati bor-da. Mana shu oxirgi 10-20 yillikda bobo dehqonlarimiz tashqariga ochiq maydonlarga pomidor, bodring ekmay qo'ydi. Eksak bo'lmaydi. Issiq urib ketadi, kasallanib ketadi, o'smayapti deb hammasi shu issiqxonaga kirib oldi-da. Ana shunday bir sharoitda, ana shunday bir davrda siz bir o'simlik mahsulotini ektingizki, bu ham ochiq maydonda ham rivojlanyapti, gurkirab. Ham yopiq maydonda ham rivojlanyapti. Buning afzallik jihatlari juda ko'p ekanda. Juda ham ko'p. Demak, pomidor bodringga nisbatan bu chidamli ekanda. Ancha chidamli. 10 barobar chidamli. Chidamliligi mana shu ochiq maydonda o'sayotganidan ishonsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Mana yozda ochib qo'yibsiz, qishga kelganda yopasiz. Yopamiz. Agar pomidor bodringni ham shunday ochiqqa ekib, qishda yopaman deydigan bo'lsa ham, bu uddalash qiyin. Demak, bu chidamli O'zbekistonimizga mos o'simlik ekan. Endi agar shuni katta-katta maydonlarga, katta-katta qulpnazarlar qilib yorsak, bemalol bo'ladimi? Hozirda qilishyapti. Shaharlik bolalar yangi yo'l Xalqoboddan joy olishdi, mana hozir kelishdi. Birinchi yili 70 sotuv ekishdi, men bor o'zim tepasida ektirib qarab berdim. Ikkinchi yilga o'tganda 1,5 gektarga ekishdi. 1,5 gektarga ekishdi. Mana hozir sotib olib qoldi ular. Kechigina telefonda gaplashdik, juda ham xursand. Bu yil uni yana ko'paytirmoqchi. Uni boshlandi. Katta-katta joylarga ekish ham boshlandi. Aka, endi mana shunday hosil olgandan keyin savdoingiz qanday bo'layapti? Chet ellarga ham rejalashtirganmisiz eksport qilishlarni? Endi chet elga yuguradigan firmalar kelib zakaz qilishni ekiberamiz. Talab bo'lsa berasiz. Beramiz. Halisa talab bo'lgan yo'q. Yo'q, chunki hozir o'zimizni bozordan ortmayapti. O'zimizni bozor. Endi boshlanishida, shuning uchun o'zimizni bozorni agar ta'minlay olsak, chet elga, masalan, uchun Qozog'istonga yaqin mana Rossiyaga chiqsa, bu qulpining narxi bu tigidan ham bir 5-6 barobar baland ketadi. Demak, qo'rqmasdan gektarini ko'paytirib, katta-katta fermerlarni mashg'ulotni yetishtirishga jalb qilsak, bo'ladi. Bizning bozorimiz boyiydi, xalqimiz boyiydi, davlatimiz boyiydi. Albatta, albatta. Aka, endi mana shu har bir ekilgan ekinning o'z uslubi bor-da, bu har yili bir ekilgan joyga qulpnayni ekaversa bo'ladimi yoki bir almashlab ekish ham kerakmi yerni boyitish uchun? Almashlab ekkan yaxshi. Buni ya? O'rniga nima ekkan ma'qul? Mana hozir qulpnay tugagandan keyin o'rniga nima eksa pishadi? Nima eksa? Nima ekin eksa pishadi. Qishqacha bemalol pishirib olsa, baqlajon ham, jo'xori ham, kartoshka ham, qovun tarvuz ham pishadi. Pishadi deb ekib tashlab yerni ishdan chiqarmaslik kerak-da, ham pishish kerak, ham o'sha ekin yerni boyitadigan ekin bo'lish kerak-da. Shunga boyitadigan ekin bug'doy yo o't yoki shunga o'xshagan yo moshmi, shunday narsa eksa bo'ladimi? Nimani eksa yer boyiydi? Mosh eksa yer azotlanadi. Dam oladi. Dam oladi. Chunki mosh kam suv ichadi demak. Yer dam olay boshladi. Nohat eksa bo'ladi. Bir marta suv ichirasiz, chiqadi, qo'yib qo'yasiz, sekin o'zi pishadi. Baribir yerni almashtirib ekkan yaxshi. Almashtirgan yaxshi. Yengilab turgan yaxshi. Qo'shqar aka, mana yurtimizda hozir katta-katta maydonlarda intensiv bog'lar barpo qilinmoqda-da. O'sha bog'lar hosilga kirguncha shu oraliq yerlarga mana shu qulpnayni ekib, yerdan unum foydalanib, qulpnaydan barakali hosil olsa bo'ladimi? Daraxtlarga zarari bo'lmaydimi? Zarari bo'lmaydi. Hozir shuni Toshkent viloyatida mana shu ekishyapti buni. Oraliq yerlarga. Oraliq yerlarga ekishyapti. Yuqori ekish mumkin emas, misol uchun daraxtlar. Kasallik keltiradi. Keltiradi. Yerni charchatib qo'yadi. Qulpnayda yer ham tozalanadi. Hammadan tozalab turasiz, o'tni ham tozalab turasiz. Tozalabdi. Shuning uchun qulpnay ekkan juda ham yaxshi. Ham foydasi ko'proq. Ishning o'zini bilgandan ko'ra, ishning ko'zini bil degan gap bor xalqimizda.
Xuddi shuningdek, dehqonchilik sohasida ham natijasi noma'lum navlarni ekib, manfaatsiz mashaqqat chekkandan ko'ra, istiqboli porloq navlarni uzoqlardan bo'lsa-da olib kelib eksangiz, biringiz ikki bo'ladi, omboringiz donga to'ladi.